23ga 24, akalar. Qarshi moshina bozori, 4-yanvar bozor, ko'ryapsizlar, o'lgan, akalar. Hamma joy ochiq yotibdi. Moshina ham juda kam, odam ham kam. 23ga 24, mexanika, коробка, краска lari toza, balon holatlar charchab qopti, metan gazladi. Salonni ko'rsataman. 23, kuzov 24, техпаспорт, mexanika, коробка, yurgani 28 700, чехол i полigi bor, magnitofonlari bor. 95lik, 299 63 64 egalari nomerlari. Bozorga kelaverasizlar, jigarlar. Moshina ham kam, odam ham kam, narxlar ozroq tashlagan. Xullas, Gentraga qaytamiz. Narxi, akalar, 135 million atrofiga bitadi. Egalar nomerlarini video davomida aytib o'tdim, telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Bozorda nima gap, akalar?